Yerning himoya qobig'i. Alloh taolo Qur'oni Karimda osmon gumbazining yana bir ajoyib xususiyatiga e'tiborimizni qaratadi. Biz osmonni saqlangan, qulab tushmaydigan tom qilib qo'ydik. Ular esa osmonning oy, quyosh, yulduz kabi Allohning qudratini ko'rsatib turgan alomatlaridan yuz o'g'iruvchidirlar. Anbiyo surasi 32-oyat. Osmon gumbazi tuzilishining mazkur xususiyati 20-asrda olib borilgan ilmiy tadqiqotlar natijasida to'liq tasdiqlandi. Yer sharini har tomondan o'rab turgan atmosfera tirik organizmlarning hayot kechirishi uchun zarur bo'lgan shart-sharoitlarni bir xilda saqlab turish bilan bog'liq g'oyatda muhim vazifalarni bajaradi. Atmosfera yerga yaqinlashib kelayotgan katta-yu kichik meteorlar, meteoritlar va boshqa kosmik jismlarni eritib, yo'q qilib yuboradi va ularning yer yuziga qulashining oldini oladi. Atmosfera biz yashab turgan kurrai zaminni koinotning Selsiy shkalasi bo'yicha -270 darajalik qahraton sovug'idan saqlab turadi. Bundan tashqari, yer sharini koinotning boshqa xavfli ta'sirlaridan himoyalab turuvchi yana bir qatlam mavjud. Bu qatlam yerning magnit maydoni ta'siri ostida vujudga keladigan o'ziga xos mustahkam qalqondir. Bu qatlam Van Allen halqalari deb ataladi va u yer sathiga yetib kelishi mumkin bo'lgan zararli nurlanishlarni qaytaradi. Koinotda, ayniqsa quyosh sirtida tez-tez yuz berib turadigan energetik portlashlar inson hayoti uchun halokatli bo'lgan dahshatli radioaktiv nurlarni keltirib chiqaradi. Van Allen halqalari bo'lmasa, mana shunday portlashlar natijasida vujudga keladigan radioaktiv nurlanishlar sayyoramizdagi hayotni bir zumda so'ndirishi muqarrardir. Yer mukammal muhofaza tizimi va uni har tomondan o'rab turgan himoya qobig'i bilan qurshab olingan bo'lib, bu qobiq yerimizni har qanday tashqi xavf-xatardan saqlab turadi. Hayratlanarlisi shundaki, mana shu ilmiy dalil ham Qur'oni Karimda zikr qilingan. U zot sizlar uchun yerni qarorgoh, osmonni tom qilib qo'ydi. Baqara surasi 22-oyat. Bu oyati karimada osmon so'zini anglatish uchun arab tilidagi tom degan so'z kelgan. Ammo bu so'zning gumbaz, bino degan ma'nolari ham bor. Masalan, arab badaviylari kapa yoki chaylaning ustiga yopiladigan narsani ham shu so'z bilan ifodalaydilar. Mana shunday chuqur ilmiy ahamiyatga ega bo'lgan zamonaviy texnologiya va texnik taraqqiyot yutuqlari yordamida uzoq yillik tadqiqotlar natijasida shu kunlarda aniqlangan dalillar 1400 yil avval na kosmik kuzatuv asboblari, na teleskoplar, na ilg'or texnik asbob uskunalar mavjud bo'lgan davrda insoniyatga xabar qilingan. Insoniyat bu ilmlarni Alloh taolodan 7-chi asrda olgan bo'lsa-da, faqat oradan 14 asr o'tgachgina ularni amalda tasdiqlashga va ulardan foydalanishga muvaffaq bo'ldi.